Vaqt juda tez o'tyaptimi yoki vaqtni biz o'zimiz his qilmayapmizmi? YouTube'da yaqinda bitta video ko'rib qoldim aynan vaqt masalasida. Hozir bundan keyin o'sha videoni qo'yib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ringlarda, izohda albatta o'z fikrlaringizni va xulosalaringizni yozib ketinglar. Bu men uchun albatta qiziq. Nega 2020-yil xuddi kechagidek tuyuladi? Nega oxirgi 5 yil ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi? Vaqt tezlashgani yo'q. Muammo shundaki, sizning miyangiz vaqtni his qilishni to'xtatdi. Gap yoshingizda emas, gap texnologiyada. Internet, scrolling, doimiy уведомления lar. Miyangiz hayotni yozib olishni to'xtatdi. U hozir yashash rejimida emas, tomosha qilish rejimida. Eslang, bolalikda yoz fasli butun umrdek tuyulardi, chunki har bir kun yangilik edi. Hozirchi ish, uy, telefon. Yangilik yo'qmi? Xotira ham yo'q. Miya uchun o'tgan yilingiz bu bitta uzun kulrang kun. Buning ustiga stress qo'shildi. Miya faqat bugungi kun bilan yashab, qolganini o'chirib tashlayapti. Vaqtni to'xtatmoqchimisiz? Telefonni qo'ying. Miyaga yangi hislar bering. Vaqt o'tib ketmayapti. Shunchaki siz unga e'tibor bermay qo'ydingiz.